Assalomu alaykum, assalomu alaykum do'stlar. Kecha va'da berganimizdek, biz FAV ikkita sifatli variantini sizlarga arzon qilib bermoqchi edik qisqacha qilib. Mana shuning uchun hozir biz ikkita sifatli oldi turibmiz. Tashqaridan ko'rgan nima farqi bor? Bitta sifatli va ikkita sifatli. Eng asosiy farqi bu kallasining uzunligida. Va e'tibor bering, tepasi kazirok, bu bo'lak kvadratni formada. FAV bitta sifatli bo'lsa, u boshqacharoq ketgan. Uni ko'rsatamiz rasmda hali. Rasmni qo'yib qo'yarsiz. Plus ol taraf labo tepasidagi quyoshdan to'suvchi himoya qilingan qora rangda. Mana bu tashqaridan ko'ringan farqi. Endi ichki salon o'tamiz va obzorni ko'ramiz. Mana FAV salonda o'tiribmiz. Hozir ikkita sifatli bilan bitta sifatli farqini tushuntirib beraman men harakat qilib qisqacha qilishga. Qarang, hozir ikkita sifatlida qo'shimcha parda qo'yilgan quyoshdan to'sish uchun. Bu tarafida ham bor. Bu tarafni tushirib o'tirmadim. Endi ko'taramiz. Xo'p, ikkita sifatlini yana tepasiga ko'p joy bo'lgani uchun, uzunroq bo'lgani uchun qo'shimcha javon qo'yilgan. Bu yerga dokumentda boshqasi qo'yib qo'yishingiz mumkin. Mana bu o'rtasiga radio ketadi, adashmasam. Bu bo'lsa svetni yoqish va o'chirish tugmasi. Dashk knopka desam bo'ladi. Tepasiga yana shkaf qo'yilgan, uchta. Ochilishlari zo'r. Mana bu yoqda ham bor. Yopdik. Bu yerga har xil narsalarni qo'ysangiz zo'r ketadi. Ani ortiqcha joy olib o'tirmaydi-da. Tiqilib qolmaysiz o'tirgan joyingizda ham. Mana endi ikkinchi spalnik bu. Ikkinchi spalnik bemalol bitta odam yotib bo'ladi. Xuddan pastgacha o'xshaydi bu. Mana baram ko'tarilib turgan tarafi ham buni tepasini remini qo'yib yorsak tushadi pastga. O'shanda uzayadi yotadigan joyingiz. Yana bitta narsa. Bu ikkinchi spalnikda zinasi bo'lak qimmat material qilingan. O'shaning uchun ushlab ko'rsangiz bu yoqadigan odamga uzoq yurganingizda ham, o'tirganingizda ham unaqa terlatmaydi. O'zi bilasiz, odam uchun eng kerak bo'lgan narsa bu uzoq yurganda yaxshi zinani oson boshqargan rul va yaxshi tezlik deymi, shunaqa deymi.